بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أز قدر دلار حرمت لي أكلار أكلار أبسنجلار قدر لي مسافرلار qadrli bo'ydoqlar, barchalarga Alloh taolo yaxshilik, rahmat nazari bilan o'zi qarasin. Biz siz qadrdonlar bilan ko'p yillardan beri jonli muloqotlarda diydorlashib, gaplashib, suhbatlashib, ba'zi o'rinlarda savol-javoblar qilib kelyapmiz. Va biz islom ta'limoti yo'nalishida o'qigan, o'rgangan inson sifatida bilganimiz qadar siz qadrdonlar bilan ustozlardan o'rganganlarimizni o'rtoqlashib kelyapmiz. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, biz siz qadrdonlarga aytib kelayotgan ahli sunna va jamoaning maslagi, manhaji, tariqati to'g'ri ekanligini hayot tajribalari ham o'zi ko'rsatib turibdi. E'tibor bergan bo'lsanglar, ahli sunna va jamoaning manhajida, ahli sunna val jamoaning yo'lida o'sha Qur'on va sunnatni, payg'ambar alayhissalotu vassalomdan bizga qolgan merosni salafning fahmi bilan tushunish eng to'g'ri yo'l ekanligi hayot tajribasida ham o'zini ko'rsatyapti. Tarix sahnasiga qarasangiz, doim adashgan toifalar Qur'onni o'zicha tushunishga harakat qilgan, hadisni tan olganlari ham o'zini fahmi bilan, o'zini aqliy doirasi bilan tushunishga uringanligi uchun ahli bid'at bo'lgan, adashgan, yo'ldan toygan va islom ummatiga zarar kunandalik qilgan. Boshida avvalu bid'atin zaharat fil islam al-xavarij degan mavzu bor o'zi. Islom tarixida birinchi bo'lib bid'ati zohir bo'lgan jamoat xavarijlar. Xavorij degani xuruj, ahli sunnadan chiqib ketgan ma'nosi bor. Yana bitta ma'nosi imomga, peshvoga, o'zidan ko'ra lider bo'lgan shaxsiyatlarga qilichli qarshi chiqish, xuruj qilish ya'ni. Ana shu jamoalar Qur'onni o'zlaricha maqsadlari olash, qon ishlatgan maqsadlari unga amal qilish emas. Qur'on o'rganishdan, Qur'onni o'rganishimiz kerak degan targ'ibotlaridan ko'zlagan maqsadlari Qur'onni o'rganish emas, unga amal qilish emas. Balki Qur'onni go'yoki qo'llarida qurol qilib olib, Qur'on go'yoki xavorijlarga nozil bo'lgan, ular tushungan gap to'g'ri, Alloh shuni maqsad qilyapti go'yo va qarshisida turgan odamlarni shu oyatlar, shu maqsad, shu tushuncha bilan qonlarini halol sanashgan. Nafaqat sanashgan, tatbiq ham qilishgan. Hazrati Aliyni qatl qilishgan. Muoviyaga hujum qilishgan, Amr ibn Osga hujum qilishgan. Sahobalarni o'ldirishgan, qatl qilishgan. Abdulloh ibn Habbob ibn Aratni qatl qilib, xotinini so'yishgan. Oyat ko'p keltirib. Demak, ahli sunna val jamoa nima uchun muhim? Islom doirasida aytayapman men. Boshqa sohalarni o'zini shaxsiy fikrlari bo'lishi mumkin. Islom tushunchasida Qur'ondan bir kishi sizga oyat aytarkan, bu oyatning ma'nosini qayerdan olding deb savol berishlikka haqqingiz bor. Yo, men shunaqa tushundim desa, Qur'on senga nozil bo'lganmi? Ha? Sen vahiy egasimisan? Jabroil sen oldinga keldimi? Shu Qur'onning ma'nosi shunaqa deb. Degan ikkinchi savolni berishga haqqingiz bor. Nima uchun muhaddislar hammalari kitobda haddasana, haddasana, haddasana deyishgan, bizga hadis aytib berdi, bizga falonchi hadis aytib berdi deyishgan. Bu savolni taqdirida oldin boshida ularga yo'naltirilgan savol bo'lgan. Bu javob go'yoki haddasana Humayd an fulan degan gap, u javob, bir savolning javobi. Bir odam bir hadis aytaman desa, qarshisida turgan muhaddis, qarshisida turgan hadis ilmini allomasi man haddasaka hada degan. Bu hadisni senga kim aytdi degan. Falonchi desa, u falonchini men taniyman, yolg'onchi bu degan.
pistonchi desa, demak u ishonchli. Bu hadisni men eshitmagan ekanman deb o'ziga yozib olgan. Shu an'ana, shu uslub bilan hadislar muhofaza qilingan. Zaif mavzu hadislar shu orqali taftish qilib chetga chiqarilgan. İmam Buhari rahimahullohning, İmam Muslim rahimahullohlarning hadislari sanat olarak biror kishi tanqid qilib muvaffaqiyat qozona olmaydigan saviyaga chiqqan. Shunaqa sahih darajaga chiqqan. Asar kitobi ba'dagilla sahihul Buhari. Shu darajada maqtovga sazovor bo'lishgan. Allohning kitobidan keyin eng sahih kitob Buxoriyning kitobi. Insonlar chiqib, masalan, men Qur'onni o'qishni o'rganib oldim. Mana bugungi kunda juda ko'p takrorlanayotgan va Turkiyadan bizga eksport qilinayotgan yangi fikr bor. Ogoh bo'lishimiz kerak, do'stlar. Turkiyadan eksport qilinyapti bu fikr. U nima? Qur'onning ma'nolar tarjimasini olib, shu Allohning kalomi deb shundan hukmki. Xo'p, sal qotib qoldi, telefon bo'ldi do'stlar. Qur'onning ma'nolar tarjimasini o'qib, o'shandan hukm olishga urinish bu yangi bid'at, do'stlar. Yangi paydo bo'lgan bid'atlar. Hech bir aqli hushi joyida odam Qur'onni olib, uni 23 yillik tarixini shundoq go'rga ko'mib, yangi hozirgina mana o'qiyapman, buni orqasida hech qanaqangi fon yo'q, orqasida hech qanday bir voqea yo'q degandek xohlagan ma'nosini talqin qilish bu bid'at bu. Adashishlik ya'ni. Kim bunga mukkasdan ketsa borib kofir bo'ladi, dindan chiqib ketadi. Nimaga? Alloh aytmagan gapni Alloh aytdi deb da'vo qiladi. Shuni orqasidan ham radikalizm, ham separatizm, ham fanatizm paydo bo'ladi. Mutaassiblik. O'zimni aytganim aytgan, dedigim duduk, chalganim duduk deb yuraveradi. Qur'on oyatlari, hadislar hayotingizda sizga aytilsa, choyxonada o'tiribsiz, ichingizda bitta sal donorog'i bo'ladi. U oyatni aytib, hadisni aytib sizni nimagadir targ'ib qiladigan bo'lsa, man haddathaka hada deyishingiz mumkin unga. Shart. Buni senga kim aytib berdi? Mana o'zim tushunyapman, mana Qur'on desa, ikkinchi savol. Qur'on senga nozil bo'lganmi? Sen Qur'onga o'zbekcha ma'no aytarkansan, Alloh qasd qilgan ma'no aynan shu ekanligini Jibril senga tushuntirib beryaptimi? A? Qayerdan olding? Kim aytgan buni? Ana shu savol bilan to'xtating uni. O'zingiz ham agar mabodo shunga o'xshagan narsalarda Qur'onni o'qib, sizning fahmingizda paydo bo'lgan, zehningizda paydo bo'lgan birinchi zohir ma'noga ishonib yurgan bo'lsangiz, bu savolga o'zingizdan javob izlang. Qayerdan olyapsiz bu ma'noni? O'rtadagi tarjimon kim? Tarjimon kim? Tarjimon degani ma'no tarjimonini aytayapman. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Shayx Aloviddin Mansur kabilar o'zbekchaga tarjima qilib qo'yishgan. Lekin siz o'sha tarjimani o'qiganingizda siz tushunayotgan ma'noning tarjimoni kim? Jibrilmi? Yo shaytonmi? Jibril emasligi aniq, chunki vahiy farishtasi endi vahiy olib kelmaydi. Shayton ekanligi ham aniq, chunki u sizga shunaqa tushuncha beryapti. Bir jamoat paydo bo'lib, Qur'oniylar, sunnat inkorchilari, sunnatni mutlaqo inkor qilib, yoki bizga, bizni maslagimizga, bizni manhajimizga to'g'ri kelmayapti deb inkor qilish yo'lini tutgan jamoa paydo bo'lgan edi. Keyin bularga besunnat deb nom qo'ydik biz. Bu nomni egasini aytib qo'ya kimligini Hasanxon Yahyo qo'ygandilar. Juda chiroyli, mantiqan har tomonlama to'g'ri keladigan gap. Besunnatlar. Ya'ni biz uni sunnat qilinmagan degan ma'nosini urg'u bermayapmiz. Sunnatsizlar. Sunnati yo'q odamlar. Sunnat madrasasini inkor qilib, butun boshli boylikni ustiga tuproq tortib, Qur'onni o'zimiz tushunamiz degan da'vo qilayotgan odamlar. Bular
ilohlik davosidagi odamlar. Alloh bizmiz, Qur'onga Qur'on bizni tushunchamizda tushuniladi deydigan odamlar. Bular zotan o'shaning uchun murtad deyilgan, kofir deyilgan. Bular musulmon emas. Sunnat inkorchisi, ya'ni sarohatan ochiqchasiga sunnatlarni inkor qilsa, uni quda andachiligi durust emas. So'ygan molini yeb bo'lmaydi. Mushrik bilan murtad, ya'ni butparast bilan bir xil ular. Ular o'zlarini xayolda to'qib olgan ma'noga sig'irib yurgan mujassimalar ular. Masalan, bularni hozirgi kundagi eng ko'zga ko'ringanlardan bittasi Kamol Yo'ldosh. Misli ko'rilmagan to'poy odam, misli ko'rilmagan. Haj haqidagi oyatlarni mevalarni tarqatish deb tarjima qilyapti ekan. Yig'im terimlarni tarqatish haj, Ka'baga borish shart emas deyapti ekan. Ibrohim alayhissalotu vasallam Ka'bani qurganlarmi desa, yo'q, Ka'bani qurganligi haqida oyat yo'q unaqa. U bir ummatni, millati Ibrohimani qurgan deyapti. Shu darajada to'poyki meni ajablantirgan, men ajablanmay ham qoldim-da, tajribamda ko'ringan narsa shu darajadagi to'poy, ya'ni shu darajadagi to'nka odamni atrofida ham o'ziga yarasha odamlar to'planar ekan. Imom Shofiyning ajoyib gaplari bor. Likulli saqitatin laqita va likulli kasidatin yawmun laha suq degan Imom Shofiy. Har qanday tushib qolgan uzukni yoki tushib qolgan topilmani topib oladigani bo'ladi. Har kasodga uchragan molning bir kun bozori keladi. Uni ham xaridori bo'ladi. Bu kishi nima degan? Kampirlar hijob o'raydimi degan savolni fiqhida shu gapni gapirgan. Kampirlar, yoshi o'tib qolgan, 50 dan 60 dan o'tgan, ziynatdan qolgan, buni ro'mol o'rashligi shart. Hijob farzga. Men hijobsat zin. Bu ayolda ziynat qolmagan-ku. Deganda Imom Shofiy aytgan ekanlar. Bir kun ketyapsam, bir chol bir kampirga gapotyapti. Shunda aytdim degan ekanlar. Likulli kasidatin yawmul laha suq. Har qanday ya'ni bozori qolgan narsani ham xaridori topiladi. Kampir bo'lsa ham ro'mol farz degan ekanlar. Imom Shofiy ajoyib fiqhni keltirgan, shu she'rni yozganlar. Kamol Yo'ldosh ham shunaqa. Yoshi o'tib qolgan kampirga o'xshaydi. Uni ham xaridori bor-da. Shuni ham xaridori bor. Shu Kamolning atrofida shuni gapini qarsak cholib, boplab qo'ydi, sindirib qo'ydi deb yurgan odamlar bor. Ajib. Kamol Yo'ldosh nima deyapti? Bir kishi savol berdi unga haj haqida. Buni men aytgan edim, endi Bobomurod Abdulla ko'chirib olib, bundan endi meni gapimni olib ishlatib yuribdi yo bu yoqda. Kamol Yo'ldoshga savol berishyapti. Xo'p, haj ibodat u Makkaga borishmas ekan. Haj manosiklari, ya'ni uni amallari yo'q ekan. Faqat mavsum paytida meva-cheva yig'im terimni tarqatish ekan. Ha, bu haqida Qur'onda unaqa gap yo'q-ku. Qur'onda haj degani yig'im terimlarni tarqatish degani degan oyat yo'q-ku. Nimaga bunaqa deyapsiz? Desa ikkinchi savolni berdirmasdan ovozni o'chirib qo'yibdi-da, bo'ldi bitta savol yetadi deb. Chunki qo'rqoq. Ilmiy bahsda basharasi ochilib qolgan sharmanda bo'lganligini, ya'ni yana ham battar bo'lishligini xohlamaydi. Chat o'chirib qo'yibdi-da, men shu savolga javob beraman. Ha, Qur'onda haj ibodati mavsumiy o'sha yig'im terimni tarqatish degan gap yo'q. Bu yo'qligi uchun qayoqqa qaraymiz? Tavrotga qaraymiz deyapti. O'zidan oldingi kitob Injilga qaraymiz deyapti. Mana. To'poylik chegarasi, ya'ni hududsiz bo'lib ketgan. Sunnatni inkor qiladi, sunnatga murojaat qilamiz degan deyish kerak bo'lgan o'rin keldi, Ushlaqa joy keldi. Lekin bu nima dedi? Abasa va basar. Summa fakkara va qaddar. Summa nazar. Qur'oni Karimda bor, Muddassir surasida. Yuzini burishtirdi, qaradi, fikr qildi, o'lchab ko'rdi. Oxirini nima dedi?
in hada illa qawlu yu'sar, in hada illa qawlul bashar dedi. Bu dedi faqat ta'sirli so'z, bu odamni so'zi dedi. Valid ibn Mug'ira Qur'on oyatlarini eshitganda jinni bo'lib qolgan. Shoir bo'lgan o'zi, arab badiiyatidan xabari bor odam bo'lgan, Qur'on oyatlarini Muhammad alayhissalomdan eshitganda ta'sirlangan. Udum jamoatiga borib aytgan, "Hoy" degan. "Men Muhammaddan shunday so'zi eshitdim. Bu oddiy so'z emas" degan. "Buni ichida halovat, tashqarisida zerikmaslik bor" degan. "Buni ma'nosi to'la" degan. "Buni atrofiga hech kim yaqinlasha olmaydi, botil yaqinlasha olmaydi" degan. Mushriklarni jon halakda yuragi chiqib ketishgan. "Ey sen musulmon bo'lyapsanmi?" deb yoqasiga yopishganlarida o'ylab, fikrlab turib, bu ta'sirli so'z, in hada illa qawlul bashar, bu faqat bitta insonni bashari so'zi degan qarsak chalishgan, qutulib ketgan. Qabul qilish kerak bo'lgan o'rinda kibr qilgan. Natijada Allohning kalomini bandaning kalomi degan. Kamol yo'ldosh o'shunaqa ya'ni fursat paydo bo'lgan paytida unga savol berilyapti. Xo'p, hajni meva yig'im terimni tarqatish mavsumi deyapsiz. Qur'onda yo'q-ku desa nima deyish kerak bu? Qur'onda yo'q narsani qayerdan olamiz? Qur'on nozil bo'lgan odamdan olamiz. Qur'on nozil bo'lgan odam Muhammad alayhissalommi? Ha? Nimaga Muhammad alayhissalotu vasallamni tarixlarga qaraymiz demayapsan? Desa, u aytayaptiki, Tavrotga qaraymiz, Injilga qaraymiz. Musoda ham bo'lgan haj ibodati deyapti. Qani Tavrot? Tavrot qani hozir? Injil qani? Injilni asli qani? Yo'q. Maqsad nima? Atrofida o'ziga o'xshagan tuparillalar bor, o'ziga o'xshagan o'ta molfahim odamlar bor. Shularga javob berdi-ku kamol degan gapni isboti uchun gapirib qo'yibdi xolos. Bitta gap eshitib qoldim, bu yerda ularni guruhpasdan bir kishi tashlab yubordi menga. Leader page degan profil bor ekan. Leader page. Bular aql haqida gapiradi-da, aql, aqlimiz zo'r bizni. Men juda ko'p ko'rganman shunaqa aql haqida gapirgan to'p o'ylarni. Kamol yo'ldoshi atrofida aqli raso odam yo'q. Fosiqlar tiqilib yotibdi. Ona avrat haqorat qiladigan, birovga laqab to'qiydigan, onasini borib zo'rlab, bu Qur'onda taqiqlanmagan, onasini zo'rlash taqiqlanmagan. Ana kamol aytdi deydigan shunaqa odamlar ko'p. Akmal degani bor ekan, og'zi shaloq, haromdan bo'lgan odamlar aksariyati. Yuzma-yuz kelib, bir bahsga, ilmiy, madaniy suhbatga aqli yetmaydi. Nima deyapti? Madaniy suhbatning davri tugagan. Eski zamonda madaniy suhbat qilingan, hozir qilinmaydi deyapti. Shulardan bitta leader page degani. Gapini eshitdinglar, sizlarga qo'yib berayin. Biroz tahlil qilaman shu haqida, keyin mulohazalar qilamiz. Ya, bitta narsada aql, aql duosiku. U ana eshitdingiz-a, eshitmagan bo'lsangiz eshitib chiqing-da, yaxshilab. Masalan, Qur'ondagi nima kelgan bir ishlari, bir qanaqadir mavsumni, bu bir mavzu kelyapti. O'sha mavzuda Qur'onda to'liq kelmagan bo'lsa, oldingi kitobga qaraymiz degan gap bor-ku. Tavrotga qaraymiz degan gap. Shu Tavrotga chaqirish deb o'ylagan bo'lsanglar, sizlar mana aql haqida gapirmaysizlar sizlar. Aqlli qaraylar. Qur'onda to'liq kelmagan mavzuni Tavrotdan qaraymiz deyish Tavrotga chaqirish masu. Kim shuni Tavrotga chaqirish desa, aql haqida gapirmaydi deydi. Leader page, sen aql zavoding bormi seni? Sendan so'raymizmi, aql ishlamay qolsa seni oldinga olib boradimi odamlar? Sen tushuntirib berasanmi, bu aql, bu aql emas degan. Kamol seni o'ziga o'xshagan mol fahm qo'ygan. O'sha fahming bilan qulashuvdan qaraladi degan gapni sen Tavrotga chaqirish emas bu. Kim shunaqa desa aqli yo'q deyapsan. Tavrotga chaqirish-ku bu. Tavrot yo'q o'zi. Aslida nimaga chaqirish? Sunnatga murojaat qilishdan odamlarning ko'zini to'sishga harakat qilish.
senga o'xshagan mol fahmlarni, senga o'xshagan aqlini arendaga berib qo'ygan odamlarni loh qilish. Sen aqlingni kamol yo'ldoshga arendaga berib qo'ygansan. Seni tiling aylanyapti xolos. Aql sanda emas. Seni kallangda aql yo'q. Seni kallangda kamol yo'ldoshga arendaga berib qo'ygan hujra bor. O'sha hujradan turib inqillayapsan. Surnaysan to'g'riroq. Surnay. Bilasan surnay degan nima degani? Orqangdan puflagan kamol, oldindan ovoz chiqarayotgan sen. Eshitamiz. Ana shu gapni qaysi aql bilan Tavrotga chaqirish deb tushunmasizlar. Agar shu gapni agar Tavrotga chaqirish bo'lib tushunayotgan bo'lsangiz, unda aql yuritdinglar, aqlingni ishlatinglar deb turib, aql haqida gapirmanglar. Nimaga? Nimaga? Tavrotga konkret chaqiryapti-yu. Qur'onda yo'q mavzularni avvalgi kitoblarga qaraymiz deyapti. Unga chaqir, uni o'rganish kerak deyapti. Tavrot yo'q, qidirib topish kerak demoqchi ya'ni. Yahudiylar topolmayotgan manbani topish kerak degani bu. Yahudiylar qidiryapti hozir. Sandiqda yo'qolgan, Musa alayhissalomga nozil bo'lgan Tavrot yo'qolgan. Ular hozir Talmudga amal qiladi. Tavrotni qidirib yurishibdi. Juda katta ehtimol bilan bu Baytul Maqdisda shu Sulaymon taxtini ostida bo'lsa kerak degan niyatlari bor. Shuning uchun buzishyapti o'tdi. Topish kerak deyishyapti. Lider Page, sen nimani aljirayapsan? Ya'ni men bulardan ya'ni xafa bo'ladigan emasda, Kamolni atrofida tuzuk odam yo'q o'zi. Aqli raso odam Kamolni atrofida bo'lishi mumkin emas. Bo'lsa shunaqangi aqlini arendaga bergan tuparidlar o'tiribdi atrofida. Shashvaranglar, bularni shashvarang deyiladi. Aql haqida gapiradi, lekin o'zida aqli yo'q. Ozodlik haqida doston yozadi, o'zi mahbus. Ayollar haqida, sevgi muhabbatdan gapiradi, o'zi pichilgan odamlar. Mana shunaqa odamlar bular. Tushunyapsizmi? Agar shu narsani sizlarni shu gap bilan, Tavrotga chaqiryapti degan gap bilan, sizlarni ishontira oldimmi, bobomro? Demak, o'zingizlarning aqlingiz yo'q. O'zingizlar shunga ishontira oldimmi shu gap bilan? Tavrotga chaqiryapti deb turib, shu gapini o'zi agar Tavrotga murojaat qilinadi yoki boshqa Alloh o'zidan oldingi boshqa Alloh nozil qilgan kitoblarga murojaat qilinadi, qaraladi, o'rganiladi deyishligi, va bu bilan bobomro Tavrotga chaqiryapti degani, shu gapi sizlarni ishontirdimi? Unda aql haqida sizlar gapirmanglar. Mana shunaqa odamlar. Ya'ni men nima deb aytgandim? Kamol yo'ldosh kim deyapti ba'zilar. Kamol yo'ldosh degan bitta Chimkentdan qochib ketgan bir odam bor. Mir Kamol Yo'ldoshov. Bu odam avval salafiy bo'lgan. O'zi avval ingliz tili o'qituvchisi bo'lgan. Keyin salafiy bo'lgan. Keyin bu ingliz tili o'qituvchiligidan, salafiyligidan yaxshi pul topolmaganligi uchun Qozog'istonda jihod qilamiz degan g'oyani ko'tarib chiqqan. Keyin qochgan, xotinini olib, sudrab Turkiyaga qochgan. Oldin qochib ketib, keyin xotinini, bola chaqasini olib borib olgan Turkiya. Turkiyada O'zbekiston muxolifati Erk demokratik partiyasini qo'lida mardikor bo'lib ishlagan pul uchun. Ishlab yurib, menga degan chetdan, Polshadanmi, qatdandir siyosiy boshpana olib berasiz deb shartnoma tuzib, o'shani qo'lida kompyuter sohasida ishlab yurgan. Unga ham xiyonat qilib, keyin Polshaga, Turkiyada yurgan paytida besunnatlar jamoasiga qo'shilib qolgan. O'zi salafiylikni oqibati shunaqa ko'pincha. Yo ateist bo'lib ketadi, yo besunnat. O'zi besunnat ham ateistdan farqi yo'q, do'stlar. Qur'ondan gapirayotgan bo'lsa ham, Qur'onga iymoni yo'q ularni. Qur'onga iymon qanday iymon keltiriladi? Iymon kalimasida amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi keladi. Allohga iymon keltirish, farishtalarga iymon keltirish, kitoblarga iymon keltirish, rasullarga iymon keltirish bilan bo'ladi. Bu silsila uzilib bo'lmaydi. Allohga qanday iymon keltiramiz? Farishtalar vahiy orqali olib kelgan kitobni payg'ambarlar bizga yetkazgan. Allohga qanday iymon keltirishni payg'ambarlar o'rgatgan bizga. Hozir bu amantu billahi va kutubihi deyapti-da. Farishta yo'q. Payg'ambarlar yo'q. Bularni din tushunchasida.
Bular Allohga iymon keltirishi mana shu kitobdan aytaveramiz deyapti. Qani ayt desangiz, haligi gapni gapiryapti. Haj yo'q deyapti. Besh vaqt namoz yo'q deyapti Qur'onda. Kamol yo'ldosh bilan Ozodlik radiosida bahslaganimizda Qur'onda yo'q narsalarga amal qilish shart emas deb 200 ta narsani yozgan edi bu. 200 ta ro'yxat olib chiqib, mana shu narsalar Qur'onda yo'q, amal qilish shart emas bunga. Mana shu mavzu tepasida bahs qilganmiz. Oxirida menga birma-bir tetma-tet savol berish mavzusi kelganda men unga aytganman. Sizning maqsadingiz siyosiy din emas. Siyosiy maqsadni amalga oshirish uchun dindan foydalanyapsiz. Yo'q, men dindan isbotlaysan, undan-bunda degan. Xo'p. Oxiri yakka-yakka savol berish fursat kelganda menga savol beryapti. O'zbekiston qamoqxonalarida siyosiy mahbuslar bormi? Mavzu Qur'onda 200 ta narsa yo'q. O'shanga amal qilish shart emas deb ro'yxat tuzgan u. O'sha haqida bahs bo'lyapti. Savolni qarang, 100%, birma-bir savol berish mavzusi kelganda O'zbekistonda siyosiy mahbuslar bormi? Tuhmat bilan qamalgan. Butun jamiyatda bor dedim. O'zbekistonda ham bor. Siyosiy mahbus ham bo'lishi mumkin, tuhmat bilan qamalgan ham bo'lishi mumkin. Bu savol nima alaqasi bor? Yuqorida men buni maqsading din emas, maqsading siyosiy maqsadga erishish. Din bu yo'lda senga go'yoki niqob degan gapimni shu savol bilan isbotlagan. O'zi mol fahmlar o'zini molligini tezda bildirib qo'yadi. Keyin savol navbati menga kelgan. Mavzu nima edi? Qur'onda yo'qmi? Qur'onda yozilmaganmi? Xo'p. Amal qilmaymiz bunga? Yo'q. Qur'onda yo'q narsa, Qur'on harom qilmagan narsa. Bizga halol bo'laveradimi? Halol bo'laveradi. Xo'p. Qur'onda Maida surasida Alloh taolo 14 ta ayolni nikohini harom degan. Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum va xolatukum va ammatukum ila aya oxirigacha. 14 ta ayolni sanagan. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu ayollarning nikohi sizlarga harom qilindi degan. Ha, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Nabira zikr qilinmagan o'sha oyatda. Nabiraga nikohlanish mumkinmi demak? Desam, bu savolga javob berish oson. Bunga biz aql bilan javob beramiz. Bu insonning aqliga to'g'ri kelmaydi. Bu jirkanch hodisa bo'lganligi uchun Qur'on buni zikr qilib o'tirmagan, deyapti. Jirkanch hodisa ekan, nabira bilan uylanish harom qilindi degan jumlani aytish shart emas. Chunki zotan jirkanch hodisa, deyapti. Kim aytayapti? Ona bilan uylanish qanaqa hodisa? Jirkanchroqmi? Nimaga Alloh zikr qilyapti unda? Bo'ldi, tamam. O'shandan beri meni ro'baro'yimga chiqsa, oyog'i qaltiraydi, og'zida tuprugisi qurib qoladi, boshidagi sochlarini yarmi to'kilib ketdi. Menga ro'baro' bo'laverib, bo'laverib. Savolga javob yo'q. Endi buni atrofidagi mana bu leader page'ni havolani qarang. Hey, Qur'onda bo'lmasa, qayoqqa murojaat qilamiz? Qur'onda hammasi bor deydi-ku deylar-ku. Hammasi yo'q ekanmi? Bu bir tan olyapti. Hammasi yo'qligini Qur'on ham aytgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga Alloh taolo inna va anzalna ilayka zikra litubayyana linnas degan. Va sizga biz zikrni, Qur'onni nozil qildik. Zikrdan ko'zlangan maqsad shariat o'zi. Sizga biz shariatni nozil qildik litubayyana linnas. Odamlarga siz tushuntirib berasiz. Haj haqida oyatda ma'lum oyatlar bor. Ma'lum hukmlar bor. Uni qanday tatbiq qilinishini sizga qarab o'rganadi ummat. Xudu anni manasikakum deganlar payg'ambar alayhissalom. Haj amallaringizni mendan olinglar deganlar. Rasulullohga qarab hajni biz o'rganganmiz. Arafotda qanday turiladi, Muzdalifada qachon turiladi, Minoda qachon turiladi? Tavof qanday qilinadi? Tavofdan keyin nima qilinadi? Tavofi ifoza qachon qilinadi? Soch qachon olinadi? Hammasi payg'ambar alayhissalomdan o'rganganmiz. Alloh Qur'onda va aqimus solata va atu zakata nechta o'rinda aytgan? 80 dan ortiq o'rinda. Zakot beringlar. Ha, qo'yim bor meni 100 ta, qancha beraman? Payg'ambar alayhissalomdan olamiz biz. Tavrotdan, Injildan qidirmaymiz, voy, leader page.
mol fahmga qo'shilib mol fahm bo'lib qolsan sen. Tavrotdan izlaymiz degani sunnatni inkor qilishlikdagi bir metodologiya. Bu yerda Bobomurod plagiatlik qilyapti. Bobomurod mendan ko'chirib oldi uni. Men qo'ygandim buni. Bobomurod ya'ni Injilga Tavrotga chaqiraman degan Kamolni videosini men birinchi qo'yganman. Shuni topib olib mana deb yuribdi. Bobomurod o'zi zotan u eshak paxim. Men unga boshida aytgan edim o'zi. Seni loh qiladi bu deb. Eshitalik mana lider pitch oxirgi gapini gacha. Nima? Ya'ni biz aqlimiz bilan tushunib mana shuni. Ya'ni nima deydi? Uni gapiga ishonmasdan bu shunaqa haqiqat deb tushunayotgan bo'lsangiz, unaqa emas. Aql ishlatganingizda unaqa demas edingiz. Uni gapiga ishonib, ana shu gapini to'g'ri demas edingiz agar rassil ham aqlingizdan ishlatgan bo'lganingizda. Ammo u Tavrotga o'zgartirilgan ekan. Ha? Mana buni gapirishinglar yoki o'shanga ishonasizlar aqlli ish emas degan odam aqlli ishi nima ekanligini aytadi. U lider page. Mardikor. Sen Kamolni mardikori bo'lganliging uchun uni oqlash uchun prosta aytib qo'yibsan xolos, aqlli ish emas deb. Aqlli ishi qanaqa bo'ladi? Tushuntirib ber. Bir odam Qur'onda agar bir oyat to'la to'kis ma'nosi tushunilmasa Tavrotga qaraymiz desa, shu odam Tavrotga targ'ib qilyapti odamlarni deyish aql ishi bo'lmasa, aqlli odam bu gapni gapirmasa, aqlli odam nimani gapiradi? Voy, leader page. Uni aytib berishing kerak-sa, aqlli emas desa, senga ishonib ketaveramizmi biz? Unda kim nima desa ishonib ketaveradigan bo'lsak, peshvolar bizni oldimizdagi lider pechlar mollar bo'lib qolardi. Biz mollarni ortasidan yurishimiz kerak bo'lib qolardi. Ular mo desa qarsak chalib, hangrasa qarsak chalib yurishimiz kerak bo'lardi. Unaqa emaski. Nima uchun sanlarni o'sha atrofingda senga o'xshagan mol fahmlar jamlangan? Chunki fahm yo'q o'zingni bilganing singari. Gapingni mantiqiy asosi yo'q. Ibtido, kulminatsiya, xotima yo'q gapingda. Boshlanish yo'q. Gapingni yuqori cho'qqisi yo'q. Uni hisob xulosa qilib beradigan xotimang yo'q gapingda. U Tavrot o'zgartirilgan ekan. O'zgartirilgan hali, masalan. Ha? Hadislar bor. Tek tugi bilan uydirma, ha? Tek tugi. Endi qarang. O'sha aql ishi nima degan gapga javob berish kerak. O'rinda nima deyapti? U Tavrot o'zgartirilgan ekan. Tek tugi bilan o'zgartirilgan hadislar bor deyapti. Qarang jumlani tuzilishini qarang. Kayfi bor desangiz bu kayfga ham yaramaydi bular. Kayfi bor odam ham sal uyoq bu yoqqa qarab lab lunjini artib sal o'ziga qarab gapiradi. Gapni holini qaranglar. Maqsad shu hadislarni to'qilgan degan gapni qo'llab-quvvatlash uchun harakat xolos bu. Tavrot o'zgartirilgan u yoqda tursin, yo'q. Tavrot yo'q. Asl nusxa yo'q. Injil ham yo'q. Tavrotning ham Injilning ham asl maqsadi Qur'onda jamlangan. Qur'on o'zidan oldingi kitoblarni tasdiqlashi o'zbekchasiga ularga iymon keltirishni tasdiqlaydi. Ha, Qur'on to'satdan nozil bo'lib qolgan yangilik kitob emas u. Qur'ondan oldin Injil, undan oldin Tavrot, Zabur bular nozil bo'lgan. Ibrohim alayhissalotu vasallamga varaqlar nozil bo'lgan. Yangilik emas. Alloh taolo rasul jo'natishimiz ham bid'at emas degan, yangilik emas degan. Biz o'zidan oldingi kitoblarni tasdiqlaydi degan gapni iymon keltiradi degan ma'noda tushunamiz. Chunki iymon tasdiq degani. Iymon degani tasdiq degani. Tasdiqlaymiz degani unga biz qidirib topib amal qilamiz degani emas. Zotan yo'qki kitob. Odamlarni shaxsiy tushunchalari kirib ketgan u kitoblarga. Shuning uchun payg'ambar alayhissalotu vasallam Injil va Tavrotni mana qo'linglarda tursin, qo'linglardagi Injil va Tavrotni bu mutlaq botil demanglar, mutlaq haq demanglar. Biz iymon keltirganmiz Injilga, Tavrotga denglar bo'ldi deganlar. Iymon keltirganmiz biz. Tasdiqlash shunaqa bo'ladi.
Endi hadisler tola tokuş uydurulgen de yaptı. Hey, senden aldığın ulamalar uydurulgen hadislerini ispatlar, ruhatını tüzüp koydu. Biz cüde yakışı bilemez. Kaysa hadis uydurulgen, kaysa hadis zayıf, kaysa nesi tokuma bilemez biz onu. Sanadımız var, ulamalarımız var. Mevzuat, babıda, alakıda kitaplarımız var. Şunu da okup acat olamaz. Acat olamaz. Kemal Yoldaş seni liderin. Seni turmuş ortağın. Özünü aklaş için carh ve tadilden faydalanı yaptı. Muhaddislerini, muhaddisler ortaya koyan ilimden faydalanıp hadislerde inkar kıladı bu. Carh ve tadilini üstüden şükün geçe kulüp gege. Şükün geçe kulüp gege. Lekin Baba Murat ile uruşupa geldiği için Baba Murat'ta karalaş asnası da carh ve tadil ilmiden faydalanı yaptı. Şuna kadar muhtaç bulasarlar. Şuna kadar emekleyip gelesarlar. Bizni fanımızga. Bizni madrasamızni ostanasını yeleysarlar. Gerek bizi. Çünkü sallarını özün, çünken, fahmin, özünün aklinden uyakka sarayan kılalmaydı. Tasir kılalmaydı. Barsa barsa özün yokşagan, lider piyacıga yokşagan adamlar sanki geri geçer. Bu bilen ben Baba Murat Abdullah'ın tarafını alayetkenim yok. Baba Murat Abdullah'ın Kemal Yoldaş bilen bugün bu münazara mücadelesini avvaldan eğitip koyuyen ben. Hali bunlar eğer hatun bulup yaşayıp gene de bitti tüşekte bir bilen apak çapak bulup durgeni de eğitken ben. Uzak kabar mıydı bunlar? Şimdi sizlerle gel. Aklı rasa endi ularını atrafıga barıp ularını yapını eşitip yürgeller. Sizlerle. Abu Hanife rahimahullah'ın medresesi ihtilafsız şekilde umumi asasla dinge amel kılış mevzusu da 1300 yıldan beri devam etkili yaptı. 1350 yılam değil. 150. Hicri senede vefat etken. 1300 yıldan rosa. 1300 yıldan beri namı imam, peşva dip medresesi, mezhep deyip, ilmi asaske, süyengen bu deyip, amel kılınıp kili yaptı mı? Ha? Sünnet inkarçıları bir insan umru çelik. 3 yılge varmadılar, bir insan umrunu koyular. 2 yılda parakende bu kit yapsalar. 2 yılda. İkitesi sünnet inkarçısı, Kur'an, fakat Kur'an deyip turu aldı, ikkalesi ihtilaf yaptı. Birbirini kafirge, murtadge, siyenizge çıkarıyordu. Kemal Yoldaş, Kur'an'da 5 vakit namaz yok, kahlegençe okuyuversen deyordu. Baba Murat Abdullah, Kur'an'da 3 vakit namaz var dedi. Gündüzü ben iş kılamam, uşağın namazı okuyayım ben. Keç günü okuyayım ben deyordu. Baba Murat Abdullah, eşek pahım ozu. Bunu maksadı bugün. Müllelerini, imamlarını kanday kılıp, hakaret kılsam ikin deyip yol kıdırıp yürgen bunu Kemal Yoldaş bizge ayeti verdi. Kiyin sünnet inkarçılığı bunge az katken. Sünnet inkarçılığından faydalanıp şuna kıklamız diyetti. Okul geç eşitip koyduk bana bunu. Hiç kanaka bir Allah'ın ozu okuyan kitap mez. Lekin ana şu tek tükü bir uzgatırgan nersemez. Tek tükürler ki Kur'an'ı yagana mende. Mesela ne? Yani onu o'rgangan, tekshirgan odam hattoki u hali tik tugu uydirma narsalarda shunaqa. Endi u o'zgartirilgan narsalarda ham, masalan, qaysi biri nima, qaysi biri nima emas, ajratib nima qilsa bo'ladi uni aql egasi tushunadi o'zi. Tik tugu bilan o'zgartirilgan narsada da Qur'onni tasdiqlagan bor. Uni qaysi biri nima, qaysi biri nima emas, uni nima qilsa bo'ladi. Hali erini, gapini umuman kulağı almayan hatırla buladı yu. İri bedi edebiyatka süyenip, cirali cümleler tuzup, unga rasa nasihat kıladı. Bir saat. Bir saat nasihat denkin. Onda hatunlu kuzuki karazı. Hatun onu akemalaçın. Çukun mu noça? Ana kiçin, bucin, gicin, gicin, cadıp işitken buladı. Maşinaka cümle bulardı ki. Cümleler havalı karayı. Bitti kaydattan işteylik. Lider peç. Kaypin yormuş kılıp. Ne dedi? Onu gelip ki şu an mesela bu şuna kadar hakikattir. Şu an diyen bu şeyle. Ona kemez.
aql ishlatganinglarda demasi deylar. Nima derdik? Uning gapiga ishonib, ana shu gapini to'g'ri demasi deylar agar rost sizlar ham aqlingizni ishlatgan bo'lganingizda. Nima derdik? Yo'q. Javob yo'q. Bu Tavrotga o'zgartirilgan ekan. Tavrotga o'zgartirilgan ekan. O'zgartirilgan hali, masalan. Hadislar bor. Tik tugi bilan uydirma, tik tugi bilan. Hech qanaqa bir Alloh nozil qilgan kitob emas. Lekin ana shu tik tugi bilan o'zgartirilgan narsa emas. Tik tugi bilan uydirilgan narsalarki Qur'onni yagona manba ekanligini dinda, masalan-da, tasdiqlaydigan joylari bor, Tik tugi bilan uydirilgan narsa Qur'onni yagona manba ekanligini tasdiqlar ekan. Matematikaga to'g'ri kelmay qolyapti-yu. Buni yana bu odamlar kim bo'lar? Bular nima bular? Tik tugi bilan uydirilgan narsalar hattoki Qur'onni yagona manbaligini tasdiqlaydi deyapti. Shunaqa joylari bor deyapti. Uydirilgan bo'lsa, uni qanaqa qilsam shehit klubi men gey ekan. 20-chi modda bilan galoboylik bilan qamalgan bola aytdi, pistonchi gey ekan degan gap bu. Sen geydan informatsiya olyapsan. Qana qilib buni informatsiyasi senga, ya'ni tasdiqlovchi informatsiya bo'ladi. Nalillahi va inna ilayhi rojiun. Eshitdinglar? Hammi? Hammi? Bu Tavrotga o'zgartirilgan ekan. U Tavrot o'zgartirilgan ekan. O'zgartirilgan hali, masalan. Hadislar bor. Tik tugi bilan uydirma, tik tugi bilan. Hech qanaqa bir Alloh nozil qilgan kitob emas. Lekin ana shu tik tugi bilan o'zgartirilgan narsa emas. Tik tugi bilan uydirilgan narsalarki Qur'onni yagona manba ekanligini dinda, masalan-da, tasdiqlaydigan joylari bor. Tasdiqlab keladi, boshqa qiladi. Ya'ni uni o'rgangan, tekshirgan odam hattoki u hali tik tugi uydirma narsalarda shunaqa. Endi u o'zgartirilgan narsalarda ham, masalan, qaysi biri nima, qaysi biri nima emas, ajratib nima qilsa bo'ladi uni aql egasi. Tushunadi o'zi. Shunaqa ekan, endi shu gapga, ya'ni tamoman Tavrotga chaqiryapti degan gapga sizlarni ishontira oldimi, bobo Murod? Aql haqida sizlar gapirmanglar. Xo'pmi? Aql yuritinglar. Boshiga qaytib qoldi yana. Buni fosil doira deydi. Fosil doira. Bitta gapni gapirmoqchi bo'ladi, yana o'shani qaytib kelib qolaveradi. Nima degani fosil doira? Bir odamda 3 dona harf bor. 3 dona harfni biladi xolos. A B, C. Bo'ldi. Shundan jumla tuzadi. Shuni atrofida aylanaveradi. A, B, C, C, B, A, A, B, C, A qilaveradi. Hey, A, B, C dan keyin D bor, Y bor, G bor, G bor. U oxirgacha desangiz, u qanaqa u? A ga o'xshaydimi? Yo'q, u boshqa harf. B ga o'xshaydimi? Yo'q, u umuman boshqa harf. C ga o'xshaydimi? Shunaqa deb turaveradi. Fosil doira mana. Nima qilishimiz kerak degan savolga javob yo'q. Bu aqlsiz degan odam aqlsiz bo'lish kerak. Kamol yo'l desam xuddi shunaqa. O'zi mol, mollardan uzr so'rayman. Shved mollar meni afu ko'rasizlar, meni ma'zur tutasizlar. Kamol yo'ldoshi sizlarga o'xshatib yubordim. Men mollarga aytayapman. Mol ham bundan jirkanadi-da. Robbisini kalomini o'zgartirayotgan odamlar bular. Nima qilsa nima bo'ladi? Men nima qilay? Nima qilsam qanaqa bo'ladi deydi. Doylari bor, tasdiqlab keladi, boshqa qiladi. Ya'ni uni o'rgangan, tekshirgan odam hattoki u hali tik tugi uydirma narsalarda shunaqa. Endi u o'zgartirilgan narsalarda ham, masalan, qaysi biri nima, qaysi biri nima emas, ajratib nima qilsa bo'ladi uni aql egasi. Tushunadi o'zi. Qaysi biri nima, qaysi biri nima emas, nima qilsa bo'lar ekan? Shunaqa ekan. Endi shu gapga, ya'ni tamoman Tavrotga chaqiryapti degan gapga sizlarni ishontira oldimi, bobo Murod? Aql haqida sizlar gapirmanglar. Xo'pmi? Aql yuriting, aql yuritinglar. Aql bergan-ku deb. Sizlar gapirmanglar. Ishonib yuraveringlar o'sha nimaga. Ro'yina deb. Bizaga anaqa bo'lganda, ishonib yuraveringlar. Aql haqida o'zingizlar amal qilmaydigan narsani birovdan talab qilmanglar. O'zingizlar amal qilmagan joyingizga aytgan gapiga ana shu gapini shuni chaynab. Nima qildinglarmi? Bo'ldi. O'zingizlar amal qilmaydigan narsani birovdan talab qilmang. Mavzuni xulosasi yo'q.
o'sha o'ziga ergashmagan, o'ziga muxolif bo'lgan tarafni aqlsiz deyishni xohlagan bo'ldi. O'shuning uchun nimalardir jumlalarni tuzdi. Bo'ldi. Va bu bilan o'zini aqlli ko'rsatdi. Tagini surishtirsangiz, fosil doiradagi ahmoq to'nka odamlar. Sunnat inkorchilari, bulardan bittasi mana u Bahrom Bakirov, Bakirovmi, Bakirov degani. Bu ham chiqdi. Bu ham o'sha sunnatni inkor qilib, hamma narsa Qur'onda, Qur'ondan topamiz deb. Yaqinda 3 taloqqa ham yo'l topib chiqibdi. Shafoatni yo'q deganidi. Hali bular qabr azobi, qiyomatdagi mezon tarozi hammasini majoziy deb chiqadi. Bularni harakatlaridan ogohlantiryapman do'stlar. Turkiyadan yangi fikr eksporti boshlangan. Mana shu odamlar turklarda tarjima qilinib, ko'p musulmonlarni boshini aylantirishga harakat qilishgan bular. Qo'llardan kelgani yo'q. Bitta ahli sunnaning da'vati bilan sinib ketadi hammasi. Biz oldindan bularni kimligini ogohlantirib qo'ysak, inshaalloh ilm bilan Qur'on va sunnatni salafni fahmi bilan tushunish, ahli sunna va jamoaning manhajida kemasida bo'lish orqali bularning fitnasidan, fasodidan omonda bo'lamiz. Kamol yo'ldosh, Bobomurod Abdulla, bular fosiq odamlar. Ilmiy bahsga aqli yetmaganligi uchun bizni bloklab qochib yurgan odamlar va bizni O'zbekistondagi o'sha bo'layotgan islohotlarni iloji boricha sabotaj qilishga urinayotgan jamoalar, bular ichida Hizb-ut Tahrir bor hozirgi kunda ancha aktiv, ya'ni aktivlashib qoldi. Xalqimizku ularni kimligini, qanaqangi ya'ni ularni ham aqli Yevropaning qaysidir tashkilotlariga arendaga berilganligi bilib bo'ldi xalqimiz ko'rib bilib ular bilan yetarli muomala qilyapti. Yaqinda mana u Polshada yurgan, Shvetsiyada yurgan bittasi bor. Abu Xolidmi, Ismoil Abu Xolidmi degani. Namanganlik ekan. Hizb-ut Tahrirni matbuot kotibimi shunaqa. Dadasi chiqib olib rasa so'kibdi uni. So'kkanki anaqa degan. Haqorat qilmagan, tushuntirgan. O, sendan norozi bo'lib qolmagin. Yig'ishtir yo'lingni degan. Hizb-ut Tahrir dadasiga ham quloq solmaydi. Dadasi ibodatli, yaxshi axloqli odamga o'xshayapti. Bular shunaqangi oqpadar odamlar. Bu anu Shvetsiyadagi Komil degan sharafsizni suhbatlashishlik ya'ni saviyasi yo'q. Telegramga kirlaring, gaplashaman TTT deyapti. Telegramga kirib gaplashaman desa bloklab qo'yibdi. Odamlarda yuqorida aytganimdek, Imom Shofiyning gaplarida jon borda, har qanday kasodga uchragan molni ham xaridori bo'ladi. Bu mol bu ham, komil mol. 1 soat, 1 yarim soat haqorat qilib o'tiribdi. Haqorat. Izohlarga qarab turib, haqorat qilib o'tiribdi. Onangni eriman deydi. Onangni zo'rlayman deydi. Og'zidan o'sha dadasini avratini og'ziga oladi, onasini avratini og'ziga oladi. Shunaqa darajada fosiq odamlar ko'rib turibdi shuni. Qarsak chalayotganlari bor tagida. 1-oktyabr kunida qora kiyimliklar deb o'zicha roza harakat qildi, yemadi. Hech kim quloq solgani yo'q. Atrofida o'ziga o'xshagan 3-4 ta fosiqdan tashqari chiqib olib uyalmay nima deyapti? O'zbekistonda o'sha kuni 10 tadan 7 kishi qora ko'ynak kiyib chiqdi deydi. Yolg'on suv. Oxiratga iymon yo'q. Ey, 10 ta odamdan 7 ta odam miting aksiyasiga qo'shilsa nima bo'ladi u? Nima bo'ladi u? Shuni ham eshituvchilar bor. Qoyilmisiz? Shuni ham gapini birorta gapi yo'q. Nima desam bo'larkin, nima desa bo'larkin, nima desam bo'larkin, nima desa bo'larkin. Shu. Algi bog'lovchi so'z shu. Gapni yo'qotib qo'ysa, buni nima desa bo'larkin, nima desam bo'larkin shu. Kitob o'qimagan. Savod nol. U demak buni indamayapti uni Muhammad Solih degani. Demak bu fosiqlarga kuni qolgan Muhammad Solihni ham shunaqangi galiboylarga, shunaqangi ketparastlarga kuni qolgan. Do'stlar, O'zbekistondan ayirmasin. O'zbekistonimizdan qo'ymasin birodarlar. Dunyoni qancha mamlakatiga borib keldik, qancha mamlakatiga borib kelganlar bor.
O'zbekistonimizdan qo'ymasin. O'zbek millatimizni buzilmagan, sof qadriyati o'zida bo'lgan millatidan qo'ymasin. Arablarning ichida ham ko'rib kelyapmiz. Dinimizga amal qilish borasida o'zbegimizdan qo'ymasin do'stlar. Xatolarimizni xas bo'shlayotganimiz yo'q, bor xatolar. Lekin umumiy fonda solishtirsangiz, o'sha gap o'zbegimdan qo'ymasin. Biz u Shvetsiyada yurgan, ketini sotib qo'ygan komil haromilarga muhtoj emasmiz biz. Bu Mahmudga o'xshagan ketlarga muhtoj emasmiz, atlas shitonlarga. Kamol yo'ldoshga o'xshagan mollarga, Bobo Murodga o'xshagan eshaklarga muhtoj emasmiz biz. Biz o'zimizni, millatimizni muammosini ichida o'zimiz inshaalloh robbil alamin hal qilamiz uni. Yutuqlarimiz o'zimizniki. Dinimizga amal qilish mavzusi, boshidagi gapimizning xotimasi, xulosasi do'stlar, salafni fahmi bilan bo'ladi. Choyxonada bo'lasizmi, sinfdoshlar bilanmi, toqqa chiqasizmi, din mavzusi boshlansa, man haddataka hada deng unga. O'zbekchasiga buni senga kim aytdi, mana shu ma'nodaligini deng. Internetdan ko'rdim, palonchidan eshitdim desa, yo to'xta deng. Sanadi bor odam kerak bizga deng. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf sanadi bor odam. Abdulaziz Mansur sanadi bor. Alovuddin Mansur sanadi bor odamlar. Bulardan o'tirib, yuzma-yuz o'tirib shuni sanad orqali oldingmi? Yo'q. Unda qo'ysang-chi, buni gaplashmaylik shuni. Boshqa mavzuni gaplashaylik. Nima bilan shug'ullanasan? Tijoratmi? Qo'l tijoratingni qil. Oyatni o'qib, bu yerda palonchi kofir, pistonchi munofiq dema. Sanga emas. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Imom Termiziyda qilingan rivoyatda man qala fil qur'ani bighayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar deganlar. Kim Qur'ondan ilmsizlarcha gapirsa, joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar. Imom Bayhaqida man qala fil qur'ani bighayri ilmin idza asaba fa axta deganlar. Kim Qur'ondan ilmsizlarcha gapirsa-yu, to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi deganlar. To'g'ri topa olsangiz ham u xato bo'ladi. Nimaga? Bo'yningizga yuklatilmagan vazifani bo'yningizga olyapsiz. Arab tilini bilmaydi aksariyati. Palonchini kofir, O'zbekistonni murtad deyapti. Bizda bir guruhimiz bor, shotki bittasi kirib olib shunaqa deyapti. Jinni tom ketgan. Payg'ambar alayhissalom bashorat bergan edilar. Shunaqa odamlar chiqadi. Sufaha ul ahlam. Fahmlari past bo'ladi. Ahmoq, aqlsiz odamlar bo'ladi. Mana shu aqlsiz doira shular. Butun boshli o'zbek millatini aqli bilan o'ynashyapti bular. Ko'zingizlarni ochinglar do'stlar. Mana shu narsadan qisqa londaroq ogohlantirmoqchi edim. Ogohlantirdim. Ko'pchilikka yetib borishligida qissa qo'shsangiz, savobdan umidvor bo'lamiz. Alloh taolo gaplarimizga amal qilishimizda o'zi tavfiq bersin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته